Özbekistanlıydı. Özbekistan'da. Özbekistan'da. Özbekistan'da bütün Anjon viloyatidagilarga mashina hamini obunachilarimga mashina arzon qilib bering. Iloji boricha. Tez bo'lasiz. Akam bo'lasiz. Faqat bitta pasport hisobiga eshitinglar mana. Akam nima dedi? Va'da berdi. Arzon qilib beraman dedi. Faqat bitta pasport hisobiga. Keyin o'ni biz bonuslarimiz bor yana. Asha aytganimdek, xalat tashkil ishlari ketyapti bu yer jiganlar. Spark so'ragan bratlarga. 2011 yılda işlep çıkarılırken bunun 7300 dolar diye tutuyor. Bunun narkı az düştü. 6,5 bin dolar gibi bir aramız. Aynen. Hakeler basın gizler gazını. 6,5 bin dolar. 2020 yıl. Tayyar maşinamız. 2020 yok. Yapıyor dostlar. Gel orası. Ay siz de köpü korkuz. Zabaşka daşınca korkuzuz bu. Bir dakikayan bir aramız. Ha bir dakikayan bir aramız. Lakin dostlar. Ya hakikaten köpü gelin. Gazını basalımız elini. Gazını basalımız elini. Like'ları da vermezsen. Bangladesh'ı basalımız. Bir de like yerazı gibi korkuz başlandı bana. Basalımız elini. Yok hakikaten hazır bu. Bir de like'mez. Ödüm inip abaradı korkuz bilen. Maşa 31. Dekabr geçer şu akseketi yaptı. Ağlasın. Ağlasın. Otamge yazıdır bir emiz. Ağlasın ememizge. Ağlasın ayağımge deyip. Ağlasın akemge. Ake canımge. Ayrıca ona şükürte bana oyuncağlarımız bilen. Binip. Bolacallar. Hemmasını hırsan kılıp. Huda ağlasın. Ana. Korkuzda arzan kovar değil ama. Korkamayın özünü teşebbü kelemen her şey ki. Opadan mı? Bol. Huda ağlasın. Şu maşinalarınız geliyor. Talleyle yaktırken ileride huda olası üyüler yapar biramız. Çıkarlar, like basıp koyuyorlar. Bana yatırıp oyuncağlarımızdan. Şedriye düşersin ha. Yatırıp oyuncağlarımızdan. Eğer ne olsa, maşinlerinde olsaydı yatırıp oyuncağlarımızdan bağırıp üyüler taşıp gelirdi. Borucanlar görüp kursan bulandı. Bayram anasılarına ne buladı? Kursançılık. Bir aramız yatırdı. Hazır hükümde buladıkamız 2200 dolar gibi bir aramız. 2200 dolar gibi. 200 dolar gibi bir aramız. Bayramlık koyun. Yani 200 bayramlık 2000 gibi. Şaşırlarımız hakeler bu. Eh ana dostlar. 2000 gibi sizlerge. Ziyanı gibi bak ya Taci Bala. Ziyanı gibi. Assalomu alaykum barcha barchaga. Semirmoqchi bo'lganlarga Samiva mahsuloti 1 oy davomida 7-10 kilogacha massa beradi. Mutlaq bezarar Genshin o'simligidan tayyorlanadi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Zakaz berish uchun nomerlar bor. Metrogacha yetkazib berish mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan shu ichiga kirasizlar. Bor yana asha aytganimdek xaladelnik, kir mashina, nima, dazmol, isitgich, hammasi bor. Kelgan aytganidek, qorqoboy aytganidek bitta uchan, sezuvchan dedi-yu, xuddi shuni singari. Mana, qorqizganga bardoyizdan Nexus 3 bor ekan. Yili nechasi mana shu yerda? Qop qorasidan so'raganlar yo do'stlar, ichki qora negativlarga qop qorasini olib kelib qo'yibdi mana. Doğru Faruk Hakan. Siz kanalizden kesin 100 dolar, mono kanaldan kesin 100 dolar. Yumuşak günü joynamazlarga ega bo'lgan İslami sovg'amiz tayyor bo'ldi. Ushbu İslami sovg'amiz muqaddas Ka'ba shaklidagi qutiga joylashtirilgan bo'lib, tuchamizda Arabcha xohlovchilar uchun O'zbekchaga tarjima qilingan Qur'on kitobi, Ob Zamzam suvi, mushkambari, tasbihlari, o'zingiz, oila a'zolaringiz hamda yaqinlaringiz uchun eng so'nggi ko'rinishga ega bo'lgan İslami sovg'alarimiz, musofir farzandingizdan otajon, onajon nomli sovg'alarimiz, ichki qismida ikkitadan joynamoz, ikkitadan Qur'on kitoblari mavjud. Asosiysi, ushbu mahsulotlarimiz O'zbekistonning barcha nuqtalari bo'ylab bepul yetkazib beriladi. Mahmudjon TV YouTube kanali orqali yozgan xaridorlar uchun 10% skidka e'lon qilganmiz hamda xarid qilgan mahsulotlar uchun qo'shimcha bonuslar qo'shib beriladi. Sizlarga muntazir jigarlar. Xizmat bo'lsa aytaverasiz. Ha, qorqiz qo'li ko'ksida. Bunisini ko'rmaymiz. Jigarlar like bosib qo'yinglar. Mana yatirib. Shedriya dushasidan. Qorboboya. O'yinchoqlarimiz ham, agar nima bo'lsa, mashinani olsanglar yaltiroq o'yinchoqlarimiz. Kim hurmatli vatandoshlar, uzoq yaqinda aka-ukalar charchamasdan ishlab yurgan mehnatkash aka-ukalarim, yaxshimisizlar, sog'-salomatmisizlar? Yangi yillar bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Mana Malika qizimizni ham olib kelib qo'ydik, qor Malikasi. Hozir men ham sizlarga uzoq yurtdan kelgan qorboboyim chaqiraman. Uncha shoshilasiz, yana shoshi, yana shoshilyapti. Shoshilatka, tez-tez qiling deyapti. Xullas, hurmatli vatandoshlar, hali YouTube tarixida bo'lmagan mana to'lqinaga bugun bangalataman deyapti. Uka tirikchilik ham bir yo'liga deyapti, mashina ham bir yo'liga, bir temir deyapti.
kayfiyat bo'lish kerak. Dunyoga bir marta keldikmi, mazza qilib, bayramni bayramona bo'lish kerak edi. Mana kelsak akalar Qorqiz qayerda o'g'irlab keldik, so'rasini ayting. O'sh, o'q, Oqqortayga shamolga borib, bo'ronga qaytadim oshlarim deyapti. Mana Oqqortaydan keldi. Oqqortaydan keldimi? Oqqortaydan. Biz sizni mana kelaveratganda. Mana abkamni qo'ysin mana Oqqortaydan. Qorqiz gapiradim, bitta gapirib qo'ying endi. Qorqiz obunachilarga nima deysiz? Aksiyamizda mashinalarimiz hammasi sifatli, arzon, bitta pasport hisobiga olinadi. Faqat tezroq shoshilinglar. Tez-tez harakat qilinglar. Podarkasiga men mandim. Podarkasiga mana bonuslarimiz bor. Kir mashina deysiz, mahalla dennik, dazmol, gaz plita, nima deydi ona? Asha xullas. Qas o'sha narsalarimiz bor. Aka, kimda kim ko'proq mashina olsa, mashq Qorqizopani yemib ketaverasiz, sizlarga podarka bo'ladi. Bonus. Bonus. Endi nima qilib? Men o'zim olib beraman mening mashinani. Olib berasan. Gap yo'q. Aka, nima gap endi? Qani qorbobo bormi? Tarixsa bo'lmagan ishlarni qilyapti. Yana ishni, yana ishni, aka. Qila olmay qopmizmi? Qorbobo chaqirishlar uchun. Qorbobo! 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 Qorbobo do'stlar, mana Mickey Mouse bor ekan do'stlar, anaqa aqchalar bor ekan, kelaverasizlar. Hammasi o'zimizda, akalar mana shu yerda, sizlar kelinglar birga-birga mashinalarni mana. Aka mana 100 metr yursangiz archa ham bor, oilaviy kelib rasmlarga tushib mashinani minib ketaverasizlar. Qorbobo ham mana shu yerda o'rtoqlar, hamma shu yerda. Demoqchi bo'lgan bolachaqa bilan kelsak bo'laveradi, to'g'rimi to'g'rimi? Bemalol, bemalol, bayramona kayfiyat. Bayramona kayfiyatda mazza qilib kayfiyatni ko'tarib tomosha qilib o'tirishinglar uchun shunaqa sharoitlar qilib qo'ydik. Xudo xolasa zerikmasdan, zerikkanlik olmaydi, hammasi qiziqarli bo'ladi akalar. Yangi yilga kelsanglar, disketeka qilib beramiz shu yerda. Ha, qilib beramiz, qopimizni hammasini qilamiz. Hammasi ham nimaki bo'lsa, ish bo'lsa, tamom qilib tashlaymiz, to'g'rimi aka? Ha, qilamiz, qopimizni qilamiz. Akalar kelaverasizlar, muammosi yo'q. Mashinalar ham mana shu yerda sizlarga muntazir jiganlar. Bugun 28-dekabrda video ketyapti. Oz qoldi yangi yilga ham, yangi yil arafasida mana shu yerdamiz bo'lsa. Shuning uchun ana tezlashinglar deyapti, sabr etmayapti ekan. Baltiroq aytib qo'ying. Tezlashinglar, arzon sifatli mashinalarni tezda olinglar. Sabrim chidamayapti deb qo'ying. Ne? Mana bonuslarga, bonuslarga, bonuslarga mana kir yuvish mashinalarigacha, avtomat, pol avtomatlarigacha. Ha, hali denli televizorlarigacha. Smart televizorlarim. Ha, smart televizorlar. Qorbobo, o'zingiz ayting, obunachilarga qayerdan tajriba buyurdingiz? Men mana shu obunachilarimni uzoq o'rmonlardan shu mashinalar topshiray deb 40 adillar oshib keldim vatandoshlarimga shu arzon narxda mashinalar topshiray deb shu bitta pasport evaziga shu mashina haqqi kerak emas, ma'lumotnoma kerak, faqat pasportga aksiya bo'ldi yil oxirligi uchun aksiya ketyapti. Kelinglar, olinglar, yaqqanin tanlab, xohlagan stilda uylarga olib beramiz. Qarang, videoyimiz tagida nechta like bo'lsa, Qorqizni podarkaga qo'yasiz obunachilarga. Yo'q. A sizda ko'pmi Qorqiz? Zapaska dashinchi Qorqizingiz bor. Bitta like ham bera olamiz. Ha, bitta like ham bera olamiz, lekin do'stlar. Haqiqatan ko'rmaganlar. Gapini bosamiz endi, gapini bosamiz endi. Like'lardan emasdan bangillatib bosamiz. Bitta like evaziga bitta Qorqiz boshlandi mana. Bosamiz endi. Yo'q, akalar, hazil bu. Bitta like emas. O'zi minib oboradi Qorqiz bilan. Mana 31 dekabrgacha shu aksiya ketyapti. Xolasa otamga yozdirib beramiz, xolasa onamizga, xolasa ayolimga deb, xolasa akamga, akajonimga. Bayramona shukufda mana o'yinchoqlarimiz bilan minib, bolajonlar hammasini xursand qilib, xudo xolasa. Ana Qorqizda arzon ko'rdinglarmi? Qorbobo'yim o'zini tashlab kelaman shu yerga opadanmi? Bo'ldi, xudo xolasa, shu mashinalaringiz kelinglar. Tanlanglar, yaqtirganinglarni xudo xolasa uylarga olib beramiz. Jigarlar like bosib qo'yinglar. Mana yaltiroq shedriyat, shedriyat dushasidan Qorbobo. O'yinchoqlarimiz ham agar nima bo'lsa, mashinani olsanglar, yaltiroq o'yinchoqlarimiz ham borib, uylarga tashlab keladi. Bolajonlar ko'rib xursand bo'ladi. Bayramona sizlarga nima bo'ladi? Xursandchilik, yana ham ko'p baxt. Kayfiyatlari ko'tarilishi. Kayfiyatlari ko'tariladi. Yangi yilga yangi baxtlar kirib borishadi. Ha, xudo nasib qilsa. Yangi sizlarga baxt, omad, saodat, rizq, baraka olib kelsin. Bu yilda ushalmagan orzuinglar yana yilga ushalsin. Hojiga bormaganlar hojiga borsin. Shu mashinalarni minib hojiga borib, ey xudoim bizga nasib qilsin deb niyatlar qilsin.
Ana. Xizmatlarini qilsin shu mashinalar. Men shu mashinalar, men shu mashinani mening hojilarga borish nasib qilasiz sizlarga. Xizmat qilsin. Rahmat. Rahmat. Kelaverasizlar do'stlarim. Bu yerda mana Mickey Mouse ham bor. Har xil yaltiroq o'yinchoqlarim. Mickey dan ham bitta gapirib qo'ying endi Mickey Mouse. Men nima deyman? Ya, hammaga salom de. O'zbekcha bilmayman, nima desa yaxshi. Qo'lingizni ko'taring, bo'pti qo'lingizni. Qo'lingizni ko'tarib qo'ying. Ana. Ha, Mickey Mouse ham o'zimizning do'stimiz. Mickey Mouse ham yesicha mashina topshirgan bo'laveradi do'stlar. Videoni hammaga tarqatib tashlanglar. Ko'rsin, bilsin. Bunaqasi bitta video bo'lyapti, jigarlar. Hali beri bu territoriyada O'zbekiston umuman xalq chiqib qilmadi do'stlar. Videoni to'lqinigani o'zi uyushtirib qo'yibdi, keginimcha. Afiyatda nomerading bo'ladi deganmizmi? Ana, xudo xolasamiz. Nomerading qilolmay qolibmizmi shu ukamiz? Mana shu yerdamiz. Shu ukamiz uchun hammasi, hoji bola uchun. Nima gap yo'q, to'g'rimi? Qasvirdan ko'rsatamiz endi. Qorba bolalar ham biz bilan birga video davomidagi. Albatta. Oxirigacha xolasiz uyiga ham bor beradi. Oborib ham beradi xolasiz. Ho'y, tana do'stlar. Bag'amona bo'ladi bu. Ho'y, bo'ladi. Oborib bera olmay qoptim mana. Gap yo'q. Ular ham o'z qo'li bilan qorbog'i tarqatadi bolajonlarga. Ha. Yilda shu podarkamizdan tashqari shu bitta mashinaga alohida to'ppa to'g'ri. Aksiyamiz bor. Uni to'ppa to'g'ri qoladi. To'ppa to'g'ri. Mashina olgandan keyin uyga oborib topshirganda to'g'ri. Bizga bag'achidan chiqadi. Undan tashqari kichkintoylarga ham bola podarkalar. Aksiyasi ichida bu bergan podarkamizdan tashqari unisi sir, xudo xolasa yangi yil arafasida bombasidan bo'ladi. Trendda bo'lish shart. Qani bismillah deb 10 tadan bittasida endi xudoim kimga nasib qilarkan, umraga ziyoratga yo'llanmasi bor. 10 tada bitta. O'zimiz ham bilmaymiz, lekin mashinamiz ham qo'shilgan. Aha. Xudo xolasa umraga ziyorati bitta biletimiz bor. Bir dona. Asli ham qasidir mashinada, lekin shu ikkita odam bilishi mumkin, biz ham bilmaymiz. Lekin kimga nasib qilishi xudoim ya. Akalar, kelaverasizlar. Mashinamiz tezlashamiz. O'sha gap, like gumbillatinglar. Qancha ko'p like bo'lsa, shuncha qo'rqib. Yangigacha bemalol ulgisizlar, ulgisizlar bemalol dokumentlarni ketishsizlar. Mashinamiz boshlaylik endi. Ayt, yo, shoshqon aka, boshlaylik, boshlaylik deyaveras. Qaysi tomondan boshlaylik? Qaysidan boshlaylik aka? Bo'ldi, gap yo'q. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Aha. Mashinamiz oqqor tagiga desa, shamolga borib, bo'ronga qaytadi. To'g'rimi, opa? Mashinasi qanaqa? Mashina yurish turish makimoto, o'ta go'zal holatda. Siz qancha bo'lgan? 15% kraskasi bor. Qorqiz dadil qorqiz. Bitta pasport hisobiga. Bitta pasport evaz. Bitta pasport hisobiga. O, ana bo'lmasa. 3800 dollar 3.5 ming dollarga chiqaradi. Ana. Qolgan boshqa. 250. 2011-yilda ishlab chiqarilgan orqa kirillarda petnosi bor xolos. Yurgani 245 ming, ikki shunaqa yurgan. Gaz, suv, svet hamma yo'g'i bor. Oqqor tagida siz bunisi ham shamolda boradi, bo'ronda qaytadi. Hol emasmi? Aka, motor hadavoyiga javob ber bunga, yurish turishlariga. Qanishni? Xudo xolasa do'stlar, tekshirib olaverasiz. Hamma yo'g'ini bemalol murojaat qilaverasiz. Aka, mana ichlarini ham bitta ko'rsatib qo'yinglar operatorlar. Qorqizni ko'rsatayapman, bir yo'la hammasi obunachilarga mashinalarni ham ko'rsatinglar. Farruh aka, to'q qo'ysa qorqizga qarab turaverasiz. Yaxshi, yaxshi, har kuni mashinada qorqiz aka to'g'ri. Mana do'stlar, keyingisi. Bunisi 2011-yilda ishlab chiqarilgan yangi motorlari bilan apkatkadan o'zi chiqarib oladi hoji bola buni. Aha. To'rtta balon hadovoy motor karobkalar yangi balonlargacha qo'yib qo'yilgan hadovoylar noldan qilingan. Mashina maza qilib minib yura oladigan. Gap yo'q do'stlar. Bunisi narxini 9.5 ming dollar deyapti-ku, hozir aksiyani hisobiga 1.5 ming dollar tushdi, 8 ming dollarga bo'laveradi. Do'stlar, 8 ming dollarga arzonlatdim deyapti. Mana 1.5 ming dollar. Kelishaveramiz aka. 31 dekabrgacha. 31 dekabrgacha 1500 dollar skid kasbidan do'stlar, katta mana bu mashinalar. Bonuslari bor. Ana bo'lmasa. Undan tashqari bonuslari bor. Bonuslari bor. Podarkamiz ham bor yangi yilga. Xudo xolasa bolajonlarga. Podarka, madarka kelaverasizlar jigarlar. Hammasi mana shu yerda. Qop qorasidan so'raganlar yo do'stlar. Ich qora negativlarga qop qorasini olib kelib qo'yibdi mana. To'g'ri Farruh aka, sizning kanalingizdan kelsa 100 dollar, mono kanaldan kelsa 100 dollar deyishyapti yo siz. Buni sali qizil bora, sarg'a bora, unaqa umuman hech nima qizig'i qolmadi oldida. Hop, hop. Hamma yo rasa chiroyli ketyapti. Shuning uchun buni 9.5 ming dollarlik narsangiz 3 kun oldingi syomkani ko'rishib olaversin libo odam. Aha. Bugungi kunga mana ukam hoji bola siz tufayli ukajonim 2000 dollar aksiya. Aka, hazlashmay, men tush ko'rmayapman, chindib qo'ying meni, brat. Minus 2000 dollar zarariga beraveraman deyapti, 7.5 deyapsizmi? 7.5 ming dollarga do'stlarim. Nomerini ko'rib kelishaversin.
Ne ver? Davlat rakamını körüp koy ver. 60 a 765 kö. Körüp yapsa korbaba. Korbaba adam haksı ya. Hani hadi yap. Sağlasam hani katta bollar moşinası da. Oh! Legenda. Gap söz yok. Yakınlaşıp yakınlaşıp duramayız değil mi? Kahli gündeki. Kobalt soruyorlar. Gerçekten kobalt ne vardı yaptı yandı? Bunisi 2014 yılı işler çıkardığında maşinamız 10.5 doların arkaydı. Hazır 9.700 doları ki hesap kitabımız soru keller yaptı. Bunisinden 800 dolar. Aha. Bunisinden 800 dolar sikiske başlandı. 800 dolar 9.700 doları ki şüphe aldı narkı bunu. Akeler yangi yılga vabşi bomba sikiskeler kitabı bana. 2014 kraskası toz eken akeler bunlardan minusiga beri oraman ökemde yaptı. Yangi yılga sizlerge. Fodalanıp koyar vah toz kol yaptı cigarlar. Ken askılı yürümeyler bana korbaba hemen aşağıda kovar cigarlar. Bomba böyle. Kendisi kobalt bu yeni yangi rak şekilde akim. Bunisi 2018 yılda işlep çıkarılgen. Aha. Bunisi 2018 yılda işlep çıkarılgen kiraskası yok tozda taşam teymeken. Hatta iyi gazlı teşi giyemiyor, gazlı ozuyamıyor bunda. Benzin bu. Yürgen maşını salapan paçka bozdurdu, yüz mü yürgen. O hafta maşını hani aç durdu, halatı görünüşü. Kani bitti oturunca. Korkusam hammas götürüp çıkarsa ama 3800 4000 dolar götürüp yaş görürse kendi yazı. Ya aşmaz minişte yaş görürse gel yap söz yok. Korkusam yaş hoppa var ya bayram bayram ne olsun. Ha. Aki özlem jere bora kene bu neyim? Bu da o ala nasıl kuyana zor maşini. Kendisi hoppa yuksun yuksun böyle de köprü oturuyor hammas götürüyor. Kızıkalli maşini zerikalli mi? Oturamam ben. Kızıkalli zerikalli hop koçup gitmeler ya ne tokka. Takka kesse kessin, bakka gitmesin dedi. Tam açıklık var, yapıklık cigerler. Ne yapıcı bana, bu nesi? Bunu nahtke kanca diyorsun bunu? Nahtke kanca dediyiz, 18'i. Bunu 12.000 dolar diye yapan, 4.000 dolar diye çıkardı. Taza kiraz kesiyor, taş tekkence yiyemiyorken. Yap söz yok. Başına tınak halattı. Yap söz yok. Manisi... Dostlar, burası Nexia 3. Törtünç pakeliğine propan gazları borakken, propan eken gazı, metan götürsün yap, durmuyorsun. Propan kuyruğu kurası. 4 yarım bin dolar diye tutuyor, 3-4 gün aldın ki siyom kedi, 4 yarım bin dolardan. Bunu hazır ki, aksiye hesabı ki, ülke canım 3 yarım bin dolar ki, 1000 doların nazatı bol yaptı. Ha duşu, bir an dostlar 1000 dolar nazatı ki satıl yaptı. Yaşım fakat zararı ki. Nasıl sarıya? Atalanmak mısınlar? Min yapsınlar mı maşinelerde? Görüp koyuyor dostlar içlerini, tanrıflar kıp koyuyor. Hafta maşını salonlarını görüyorsunuz, eşiklerimiz yetti de poli gekeler. Orka tamonları hem ayıtıp oturduk, propan gazları var dostlarım. Bir de kursa atıp koyuyor şuna. Hala kadar. Gap söz bölüşü mümkünmez. Korkızı, korkızı bir var ama ayıtıp koyuyor, like basken geç geldiler. O gap gap'a kendi, yoo gap demeyeler, rostan ayıtı yapmasak, görüyorsunuz, korkız kızıkı uçan. Sezi uçağın dedi yok, o düşünüsün gari. Hala, korkız gengi barda öyüzden, next 3 var eken. Yeli ne çeke bu barda öyüydü? Bunusun kiraz kesiyor, 17-18, bunusun toza maşinamız. Gaz pusu ve tamı yok var bunusun. Aha. Bunusun narhını 10 bin dolar diye tutuyor, 3-4 gün aldığın siyom kediyem 10 bin dolar diye tutuyor. Hazır, bugün 31. dekabrı geçer fakat, he? 9200 dolar, 800 dolar. Minusu ya. Bunlar 800 dolar sikçası ya. Bonusiyam var. Aha. Bonusiyam dostlar. Ona turibdi. Hammasi ichida aytilganda xaladinlik kir mashina televizor muammosi. Nechi bilan chiqadiz buni bankki? 3.5 ming dollar bilan chiqaradi. Akalar 3500 dollar bilan mana sizga chiqaradi. Oxirida aytamiz qaysi viloyatga, qaysi viloyatga emas, ikkiga 6 oyga variantga faqat Andijon viloyatining qolgan tumanlariga jiganlar kelaverasizlar. Xo'p, yana bitta kobalt aka. 2014 yil buni mana qara. Rihtop kesi var halas, başka cahide kiraz kesi yok, taza maşını. Bunun 10.5 bin dolar diye tutuyor, hazır günü 9.200 dolar gibi 1.300 dolar nazatı skit kesi gibi biri aramdı. Bu dostlar 1.300 dolar skit kesi yiyken. Kep koyular, op koyular cigarda. Numar ne hesap koyular orada dostlar, numarlar ne? Hesap koyuluş, hesap çıkmasın cigarlar. Pozitif kiyken bu akeler, mekanik karabke, tanrıfke arkalingen. Bu legendelerden, doğru mu? Legendeler. Gelip gazını basıyor aslında. Yap yok.
Ha akar, Nexia 1, Nexia 2 larga ham ko'p qoldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta Nexia turibdi. Nexia 1, Nexia 2 sizlarga muntazir. Legendalardan so'rayotgan akalar uchun yozishyapti. Nexia 1, Nexia 2, Nexia 1, Nexia 2 degan akukalarga bunisini 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Buni ham 4 ta balon hadoy motor korobkalari o'ta zo'r mazza qilib minadigan. Buni narxini 5,5 ming dollar deyapti. Bugun hozirga hisob-kitobga bugungi kunga 4,5 ming dollarga berib yuboramiz. Gap yo. Mers rullarigacha bor, ham yo'q, qiziqarli. Navratlari bor. To'yxonaga bir aytmaysizmi? Meni obunasharim aktam arzoroq tushib bering deb qo'rqis. Ro'mna shunaqa do'yingiz foydangizga ekanda. Do'stlar, legenda ko'rasizlar. Gentredan. Yo'q, butun Danmadagi, Anjondagi butun mashina oluvchi. O'zbekistondagi. O'zbekistondagi. Rosta, gapir. O'zbekistondagi butun Anjon viloyatidagilarga mashina hamini obunachilarimga mashinani arzon qilib bering. Iloji boricha. Tez bilasiz. Akam bilasiz. Faqat bitta parsol hisobiga eshitinglar mana. Akam nima dedi? Va'da berdi. Arzon qilib beraman dedi. Faqat bitta parsol hisobiga. Keyin o'ni biz bonuslarimiz bor yana. Asha aytganimdek, xaladenni, kir mashina, nima, dazmol. Sketch, hamyog'imiz bor. Keyin aytgandek, qorbobom aytgandek, bitta sovg'amiz bor. Faqat u 10 tadan bitta odamga chiqishi mumkin. Bo'lib ham u umra nimasiga hajga bilet. U kimga chiqsa o'zingizlarga bog'liq. Faqat tez-tez harakat qilsanglar bu. Do'stlar, ko'rdinglarmi? Sizlar uchun harakat qilib, narxni tushiryapman, to'lqiniga bilan gaplashyapman. Qo'rqizni gapiryapman, jiganlar gapirtiryapman, to'g'rirog'i. Like'ni bosib qo'yinglar, videoda to'p ko'p. Boshlaymiz, bomba, bombasidan qilamiz akalar, bosamiz. Butun O'zbekiston tanish kerak, To'lqinboy deganda butun O'zbekiston tanish kerak jigarlar. Shuning uchun oson-da masalan. Biz 500 ming tamiz, bittadan like bossagan ekan 500 ming like bo'lib ketadi. Aziz yurtdoshlar, gapirayotganimizni jon kuyitirib gapirayotganimizni inobatga olib, iltimos bitta like bosib qo'yinglar. Mana qo'rqizda, mana qilingda siz like bossak, bunday qilinglar bunday. Ko'rayotgan hammasi o'g'il bola erkak kishilar. Nima ketibsizlar? Like bossizlar deb qo'yinglar. Yo'q. Butun dunyo televideniyaga chiqadi bu. Gapiring. Yo'q, asha. Bo'ldi, bitta like bosdi. Bo'ldi, aka, lirik chekinish ham qo'ydik. Mashinalar ko'tarilgandi. Qorbobo xayrlon, qorqizim olib qo'yardi. Buni 2001-yilda ishlab chiqarilgan bu mashinamiz narxini 4,5 ming dollar deyatuvdik. 3800 dollarga tushirib qo'ygan bo'yicha bugungi kunga asha 31 dekabrgacha 3,5 ming dollarga olib ketaversa 1000 dollar. Aka, mashq qilgan skitkalaringiz uchun bu videoda bugunga chiqarib yuboraman. Xalq mazaq qilib bo'lsa, tamom. 29 30 ulgi pasini tezlashsin, tez. Tezda ertaga juma do'stlar, juma bozorga bormay qo'ya, mana shunga kelaveringlar aka, mana shunda mana skitkalar bombasi bo'lyapti. Shanba kuni ham ishlaydi. Har kuni. Har kuni. 31 ham do'stlar, bizning muammosi yo'q, gap so'z yo'q. Bir ham ishlaymiz, ikki ham ishlaymiz, uch ham ishlaymiz. Qolaverasiz aka, faqat sarlaymiz. Keyingisi Nexia 2. 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Aha. Bunisi narxini 7,5 ming dollar deyatuvdi. Bugungi kunga 6700 dollarga berib yuboramiz. I undan tashqari o'g'ini bonuslarni Liboxning mashmoshini uchun tanlab olaradi. Gap so'z yo'q. U tanlab olishki haqli imini shundan. Variant bank. Variant bank oladigan bo'lsa 3,5 ming dollarga variantdan bank ham chiqaradi. 3 ming dollar oladigan bo'lsa bankga chiqadi. Do'stlar, 3500 dollarga Andijon viloyatiga 6 oygacha variantiga gaplashaveramiz. 3000 dollarga bank o'larini gaplashaveramiz. Aytib o'tilgandek, spravka, profka, tug'ilganlik haqida, qarzing yo'qmi, svet gazdan unaqalar so'ralmaydi. Bitta pasport o'zi kifoya jiganlar, kelaverasizlar. Naftkansizlar, naftga olib ketamiz, bonuslari bisyor jiganlar. Keyingisi mana yana bitta Nexia 2 akalar. Bonus qanaqa aka? Bunisi tayyor krediti bor-ku. Aha. Buni 2800 dollar 3000 dollarga bera olamiz deyatuvdi. Hozirgi kunga bo'ladigan bo'lsa 2200 dollarga bera olamiz. 2200 dollarga. 200 ni ham endi bayramlik qilib qo'ying endi 200. Bayramlik 2000 ga shoshilamiz akalar bu. Ana do'stlar, 2000 ga sizlarga. Ziyoniga bo'lib ketdi hoji bola, ziyoniga. Qorqizga almashtira olamizmi qorqizga? Qor bobo yomon zerikibsa qorqizdan. Roziman. Voy mayli. Mashinani oladigan bo'lsa men ham ketaveraman, roziman. Ketmaysizlar. Boshlandi mana. Bonusi bilan. Qorqizi bilan mana. Ha do'stlar, qorqizi bilan aka. Aksiyani dodasi. Uni uchun bo'ydan bola olish kerak ekan. Nimaga?
Boydalar alış gereken. Bu hatırı balaya mümkün mez. Boydalar dek bakuat hatırı balaylar kuradı ama kenarımıza atıp koyun. Ha. Kim olar? O'zingizlarning nomlariga chiqadi, kim olsa ham kelur aslar. Qayerdan bo'lishiga qat'i nazar. Stalnoy svetda yana bitta. Bunisi 13 ga 14, bunisining narxini 7200 dollar deyliyatdi. Toza kraskasi yo'q. 3000 dollarga chiqarib beraman. Aha, shu variant bank orqali chiqaradi. 3000 dollar qop ketishga nomiga hamma yoqqa chiqib qoladi do'stlar. Motorlarni bitta ko'rib qo'ya. Qanaqa motor ekan bu? Gibridmi akami? 1.6 ekan-a. 1.6 do'stlar, Lux 5 kondisioner gidravlikalari bor ekan. Salonlar chexollar qilib qo'ygan, ko'rdinglar. Oppoqdan buferi qorasidan deganlarga. Zeri ketdi. 99-yilda ishlab chiqarilgan bunisi. Aha. Buni 99-yilda ishlab chiqarilgan, bunisini 2800 dollar deydi. Bugün geldi 3800 dolarga deyatdi, 3500 dolarga bugun kunga berib yuboramiz. Gap yo'q do'stlar, kelaverasizlar, oppoqdan ekan. 1500 dollar bo'ladigan bo'lsa bankga olib chiqaradi ammo. Variant ko'pchilik so'raydi, variantni ko'rib turgan barcha mashinalar bor do'stlar. 50% pulini berasizlar, 6 oygacha variantini gaplashib yuboramiz. Faqat Andijon viloyati tumanlariga, boshqa viloyatlarga bera olmaymiz do'stlar, o'zlar bilasizlar. Hozir hech kim ishonch yo'q. Mana oldimda turgan Qorqizga ham ishonch yo'q akalar. Ha? Aldaydiganlar ko'pda endi aka. Doğru mu? Nima geldi dedi. Bilmadim mi? Aldıngan bo'lsangiz bizdan mi? To'lqiniga qani? Ha, to'lqiniga o'sha klientlar bilan. Shunaqa qilaman. Hali mo'kalar anaqlar. 5 qo'lingiz barobarmi? 5 qo'lim emas, meni ikkita qo'lim bor. Yo, 5 qo'l. Barmoq deng? Yo, barmog'ingiz barobar. Ha, barmog'im barobar emas lekin. Yo'q. Men odamlar ham bir xil emas, bo'ptimi? Men yaxshiman deb qo'ying. Men yaxshiman. Qani, mana 2020-yilda ishlab chiqarilgan bu mashinamiz tayyor kreditsi bor, 5000 dollar deyatuvdi. Bunisi narxini hozir yukunga bo'ladigan bo'lsa 3000. Yo. Buni narxini shu 4000 4300 dollarga to'g'ri keltirib bera olamiz. 700 dollarni lazzatiga qilib bera olamiz. 4300 dollarga hamma yo'q ichida amakani kisera kopiya balo deb. Hech kimga rasot qilmaydi, hamma yo'q ichida. 2020-yil tayyor mashinamiz. 2020-si yo'q. Gap yo'q do'stlar, kelaverasizlar. Kobalt so'raganlarga yili yangi jili borlarga. Menga yoqdi, rangi ham yoqdi. Yili ham yangi ekanda, opa. Yangi narsa bor, yangi. Birinchisi o'zgarsin. Ha, shundan bitta bo'lsin, birinchisi bo'lsin, zo'r. Keyingisi aka. Bu legenda, hali Jiguli'miz, bunisi 07 miz, bunisi 3800 dollar deyatdi, 3000 dollarga tushirib qo'ygan bo'yicha turibdi. Aha, 3000 dollarga bera olamiz. 3000 dollarga do'stlar, buni ham bera olamiz. Kelaverasizlar, legenda 07. 2007. Bu laboyimiz 2017 toza kraskasi yo 8200 dollar deyatdi, hozirgi kunga 7700 dollarga bera olamiz. Buni ham tushirib oldi shart narxini. Aka, bundan bu yog'iga narxlar tushdi. Qani kamera, mashinaga gapiramiz. Buni 2015-yilda ishlab chiqarilgan bu avtomat korobka 240 000 shunaqa yurgan. Ha? 18 000 yurgan. Mana qa yumshoq diskka balonlardan qo'yib qo'yilgan, ha, 3 tikini. Bunisining narxini 4000 dollar deyatdi, 3.5 ming dollarga bera olamiz. Tayyor. Mashina tayyor ekan, lekin akalar mejigar putlarigacha bor ekan. Salonlarni ham ko'ryapsizlar. Gap so'z yo'q. Mana. Minollaysizmi? Minollayman. Ha, o'zi siz Matiz so'ragan bratlarga qish kelyapti aka, qish tugayapti to'g'rirog'i. Matizga ehtiyoj kuchayadi akalar. Bunisi 2012-yilda ishlab chiqarilgan bestimiz. Bunisini 5.5 ming dollar deyatdi, 4.5 ming dollarga bera oladigan bo'ldi hozir. Bu 4.5 ming dollarga 1000 dollar nazatiga hisob kitob bo'lsa 1.5 ming dollar bo'ladigan bo'lsa, bitta pasport evaziga Jizzax, Samarqand, Xorazm, Buxoro, Qashqadaryo bu yog'i vodiyga bemalol chiqaradi akalar. Qashqadaryo, boshqa daryo kelaverasizlar jigarlar, 1500 dollar pul ko'tarib avtomashinani olib ketasizlar. Glavniysi mashina o'zining nomlarida bo'ladi, pul ham o'zining nomlarida bo'ladi akalar.
Oppoqdan mana sizlarga, oppoqdan. Bunisini narxini 4,5 ming dollar deyatuvdi, bunisini 3800 dollarga berib yuboramiz. Aha. 1800 dollar oladigan bo'lsa chiqaradi. Naqdga ham, akalar variantga ham 3800 dollarga bo'lyapti, naqd pulga. 3800 ga do'stlar naqd pulga bo'ladi. Kreditga ham bo'laradi. Kreditga ham bo'laradi. Variantga ham berasiz. Ha, variantga ham bo'ladi. Variantga ham, kreditga ham do'stlar, hammasiga bo'laveradi. Gap so'z yo'q. Like bosinglar, qaydalar, tashkil ishlar o'tyapti bu yer jigarlar. Spark so'ragan bratlarga. 2011-yilda ishlab chiqarilgan, bunisini 7300 dollar deyatdi. Bunisini narxi oz tushdi. 6,5 ming dollarga beraveramiz. Aynan. Akalar, bosingizlar gazini. 6,5 ga beraveramiz deyapti. Ikkinchi qaysi? Kraskalar qanaqa aka bunda? 20% 30% bor. Ne obishni svet do'stlar, mana sizlarga. Limon svetidan bitta bo'lib yuraman deydigan bratlarimizga. Salatga tortadigan. 10-11 yili. Aha. Bunisini narxini 6000 dollar deyapmiz, kamini qilib beramiz, kelishamiz. Xo'p. Variant bankka chaqin. 2,5 mingga chiqaradi. 2,5 ming puli borga, do'stlar, bemol bank chiqaradi. Yurgani 429 ming ekan akalar. 429 ming yurgan, chexol, polik, linonim hamma yo'q qilgan endi. Akalar, mashinani haydaganda endi chiroyli qilib bemol akalar murojaat qilasizlar, sharoitga qarab olib ketaverasizlar jigarlarim. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Sakadiska tashnaya do'stlar. Olib ketamiz akalar, bitta bo'lib Sparkka ham qiziqaman. 7,5 ming dollar deyatuvdi, bunisini 6800 dollarga qilib beraveradigan bo'lyapmiz bunisini. Aha. 2800 dollar bo'ladigan bo'lsa chiqaradi bu, tayyor. Gap yo'q. Buni ham motor hadovi hamma yo'lga javob. Hamma yo'lga javob beramiz. Hamma yo'q. Tiniq, mashina maza qilib minib. Motor hadovi do'stlar, hamma yo'lga javob, tiniq. Ikkinchi pasi. Mazani qilib minib yuraverasizlar. Voy, qorboboyam. Papi, sappi, happy qo'qish mumkin emas. Siz o'ynaymi, muzikani bosib o'raymi? Mumkin emas hozir. Men montajda bosib o'raymi muzikani. Авторский. Знаете, да, про авторские права и так далее. Вот, нормально, чиндем. Бунусы, бунусы 2007 yılda ishlab chiqarilgan mashinamiz. Necha yil edi? Bunisi 2007 yılda ishlab chiqarilgan mashinamiz. Bunisi narxini 4,5 ming dollar deyatuvdi. Hozirgi kunga 3,5 ming dollarga hisob kitobimiz chiqaryapti. Akalar, 1000 dollar akalar, 1000 dollardan tushiboryapmiz. Sizlarga, Mahmudjon obunachilarga jigarlar. Like bosadigan video bo'lyapti, haqiqiy bayramona bo'lyapti akalar. Omadli mashinalar hammasi. 1000 dollarga 1,5 ming dollar bo'ladigan bo'lsa, bankka ham chiqaradi, naqd hisob kitob bo'la oladi. Mana akalar. Kelaveringlar. Yana bitta Spark meyerda mana. Bunisini 7300 dollarlik narsa edi, 6,5 ming dollarga to'g'ri kelaveradi. Hozirgi kunga 800 dollar bonus bo'lib ketdi. Bunisiga skitskasi 3000 dollar oladigan bo'lsa 2800 dollar bo'ladigan bo'lsa chiqaradi. Yil nechchi yil aka buni? 11. Bu do'stlar yili 2011 ekan. Kelamiz jigarlar, Spark so'raganlarga. Salonlarini ko'rib turibsizlar akalar. Hammasi tonirovka qilingan. Endi yili yili yarasha do'stlarim. Ko'rib kelib, gazini bosib olib ketaverasiz. Captiva so'raganlarga mana Captivalar ham turibdi akalar. Captiva nechchi dinglar? 3 3 2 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 Ha, savlatiga aka qorobod, savlatiga. Qorobodda minib ketasizmi siz? Antaktidaga. Ta muzga yozib, avtorsiga yozib uradi bizga, voy. Ovoz past. Eshitiladi mikrofonga, u mikrofon 100 dollarlik mikrofonda. Ez muzika skrini jinni chiyatgan o'yinga deydi. Ha, ha. Necha aka buni yo'q, qop qorasida. Bunisi 2013 yil kraskasi yo'q, toza. Bunisini 15 ming dollar deyapmiz, bunisiga 5 ming dollar oladigan bo'lsa, qop ketishga variant bank orqali chiqaradi bunisi. Do'stlar, eshitdinglar. Ikkinchi paysa toza kraskalar. Murojaat qilasizlar. Kraskalari top toza ekan do'stlarim. Mahallada bitta bo'lib yuraverasizlar akalar. Mana, qorqizni oldi turibdi. Qaysi biri chiroyli? Mashina chiroylimi, qorqiz chiroylimi? Bitta o'zlar baho beringlar akalar. Kommentariyga yozib qo'yinglar. Haqiqatan men
Şunu aytayapman da. Matizlar aka, matizlar davom etyapmiz. Topiladi, odam topilmaydi. Tembolik qorqiz deb qo'ying. Bunisini 1800 dollarga hamma yo'g'i ichida, kisere kopiyaga ham hech nima kerak sotqimaydi. Nomerlari buni davlat raqamlari bilan ko'rib olsin. Undan tashqari xohlagan bonusini tanlab oladi. Ho'p. Eng qizig'i gazga borsiz, yotog'i ham ichida ekan. Yotoq. Qiynalmaysiz, audio padio olib yurmaysiz. Qayer? Mamuqdan ekan. Yashang. Yashang. Ashi, ashlarimni ko'rib qolganingiz qarang, ha, hamma o'zi kerak narsani ko'ra. Ha, qorqa bo. Voy qorqiz. Siz ishtaningiz ichida deysiz. Do'stlar. Donni bo'lsam ham eplandimmi? Bunisi 2013 yilda ishlab chiqarilgan, ikkita joyda ikkita eshigida petnosi bor, xolos. Lyuks kansanan bu mashinamiz. Buni 5700 dollar deya sudi, hozirgi kunga 5000 dollarga 2000 dollar bo'ladigan bo'lsa, qolib ketishga variant bank orqali chiqaradi. Gap yo'q. Aytadi-yu, Qozonga yaqin ishing, qora sikadi. U yog'ini aytmay qo'yore. Mashinalarimiz shunaqa. Men oldim kelib aytmaydi, u gap. Nima bo'pti? Yo'q, bitta mashinani mashinadan minib kelsam. To'g'ri. O'zingiz qatib qolasiz kegan. 921. Bunisi 2016 yılda ishlab chiqarilgan, bunisini 7000 dollar deya turib, petnosi bor xolos. 6500 dollarga tushirib qo'ydik. 6500 dollarga kelishi bera olamiz. 3000 dollar bo'ladigan bo'lsa, qolib ketishga variant bank orqali chiqaradi. Qana do'stlar, kelaverasizlar. 839. Ha, bunisi 2008 yılda ishlab chiqarilgan, bunisini narxini 4500 dollarda 3800 dollarga bera olamiz. 2800 gibi de 839. Ama dostlar, ne kadar? Reali çürü var ya, pes artık bu. Kep koylar, kekin akar, hava böyle yürümeyler miyindir? Bana kapıp tutup. Bana tezleşiler de yap. Tezleşiler, tez, maşinanı alıp getiler. Şaşırmazsan tez çıkarlar. Kaç zaman naval eli? Akar siz kaçsini koşuyorsunuz? Mayakı naval eli, mayakı naval eli mi? Maşa da olur ya, kendin uyadı tüketemiz. Turtunç pakeliğini, gazları bölen eken, ciğerler şimdi. 2012 yılda ishlab chiqarilgan bu mashinamiz. Bu lüks geçken sene hamma yo'q ishlaydigan kraskasi pokiza, qanaqadir joyda petnosi mumkin bor edi xolos bunu. Hop. Bunisini narxini 5500 dollarni 5000 dollarga tushirib qo'ydi. 2000 dollar bo'ladigan bo'lsa, qolib ketishga variant bank orqali chiqaradi. Bir dona pasport evaziga, to'g'rimi qaror? Do'stlar, yangi yilda mana aksiya ko'ryapsizlar, hamma yo'q mana faqat sizlar uchun. O'zbek xalqi, o'zbegim shu qiylanmay, xalqimiz uchun, xalqim uchun shu arzonlatib mana. Yangi yilda yangi mashinalar bilan 2024 yilda shu mashinalarda 2024 deb kuzatganda mana archaga, markaziy archaga minib kelish hammamizga nasib qilsin shu mashinalarda. Amin. Amin. Hala do'stlar. Qor bobo bilasizmi, u 348 yoshga kirgan ekan-da. Uchinchi rost gapini olinglar. To'g'rimi, necha asrdan beri qor bobolik qiladi? Bunisi 2013 yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi bir tomchi ham yo'q. 4-chi pakalini propan gazlari bilan, bunisini narxini 7000 dollar deya turdi, hozirgi kunga 6500 dollarga to'g'ri kelaveradi. Gap yo'q. Aka, bundan ham yengil o't beramiz, muammosi yo'q. Qaymoq rang maloshingizlar mana akalar, ko'ringlar. Bunisini 6500 dollar deya turdi, bunisini endi 5800 dollarga bera oladigan bo'ldi. Kraskasi yo'q, buni ham bir tomchi ham kraskasi yo'q. 2012 yil toza mashina. Yurgani ham kamgina 200 ming atrofida yurgan mashina. Yurgani ham do'stlar kamgina. Gap so'z yo'q. Men yo'q, damas. Do'stlar, Matiz zo'r mashina, haqiqatdan qishga issiqqina, tejamkor. Agar rasxodlar ozgina, sozgina jigarlar. Bo'lavasizlar. Qor bobolar, qor qizlar sizlarga muntazir jigarlar. Xizmat bo'lsa aytaverasiz. Ha, qorqiz qo'li ko'ksida. Bunisini 4000 dollar deya turdi, bunisini hozirgi kunga 3200 dollarga chiqarib bera olamiz. 3200 dollarga. Naqd pulga, ha. Naqd pulga 3200 dollar. 1.5 ming dollar oladigan bo'lsa, bankka ham chiqaradi. 2002 yil mashina, vabshe suvay butun xizmat qiladigan, salonlari ham ancha navorotlari bor mashinaning o'zining. Gap yo'q. Jigada telefon qilaveramiz ana, motor hadoya hamma o'kam joy-joyda deyapti. Like bosish yerdan chiqarib qo'ymanglar, like bosgan yarim umr. Kelarchi. To'lqinboy avtoga deb podpiskalarni bossin. To'lqinboy yetdi. To'lqinboy avto akalar. Har kuni yangilik chiqarishyapti. Bugun ham yangiliklardan chiqyapti o'rtoq. Har kuni masalan, men orada kela olmay qo'ygan kunlar mashinalar sotilib ketib qolyapti. Mashinalardan xabardor bo'lib turasizlar jigalar. Tajriba bor turasizlar.
to'lqinagan mana ko'pchilik taniydi ancha yildan beri. Shuning uchun like, podpiska, to'lqin avtoga podpiska Farruh shtetiga obuna bo'lib qo'yamiz jigarlar. Hammaga rahmat. Davom etamizmi aka, bormi yana? Mana ular aytib berdi. Mana shu ta. Bitta, ikkita, uchta qoldi do'stlar. Bunisi 2006-yil, bunisini 4,5 ming dollar deyatuvdi. Hozirgi kunga 4200 dollarga to'g'ri kelyapti Farruh bunisi. Ana bunalardan ham tushib beryapmiz. Monisi 6,5 ming dollar edi monisi. Yili nechi? 2015-yil. Yili yangi. Ha, 6,5 ming dollar edi, 5,5 ming dollarga to'g'ri kelyapti. 2,5 ming, 2,5 ming dollar bo'lsa chiqaradi. Ey do'stlarim, kep qolamiz, op qolamiz. Qatardan ko'ra qaymoq deydigan akukalar. Ha, Qorqiz boya nima deyatdingiz? Endi gapiring mana qaymog'i kep qoldi. Qaymoq yaxshi deyatdingizmi, nima yaxshi deyatdingiz? Qarni qaymoq yaxshi bo'ladi. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deb qo'yindi. Ha, qorbobo qarang, har ikki gapiga qari deyapti. 308. Bunisi hamma yo'q ichida 1800 dollarga bera olamiz. Hamma yo'q ichida. Kimga rasot qilmaydi. Kisera kopiyaga ham 4 ta balon hadoy motor karovkalari yangi qo'yilgan. Gap yo'q. Apkatkadan o'zi chiqarib oladi motorlarini. 1800 dollarga mana. Gap so'z yo'q. Do'stlar, ko'rib turgan barcha mashinalar sizlar endi hammamiz endi mashinaga tursak mana orqamizda archa chiqadi, osmon opar archalarimiz. Keling, hajo. Yo'q, yo'q mana, voylar ko'rinyaptimi, cho'tkingni? Bir qirib olsang tinoroq chiqa. Ha, qochib ol, bitta Mikki. Ey, Mikki, la bu tomonga. Mikki uyqusi kelyapcha kerak, Mikki. Yaqin yurish. Qayoqdan qatib yurish. En sal orqaroq yuramiz bo'lmasa? Kimi? Ha, yaqin. Nega? Qaysi qorqizidi? Do'stlar, xudo xohlasa kelaverasizlar. Manzilimizni to'lqinak o'z bitta tushuntirib qo'ying, aka. Tushuntirib qo'yamiz. Lakasdagi Andijon Pushkin bog' deb yozadigan bo'lsa, to'g'ri o'zimiz oldimizga olib keladi. Aha. Undan tashqari mana Turk restorani, undan tashqari mana Leninskiy ko'cha, Yusel kompaniyasining oldiga kelishadigan bo'lsa, osonroq topishadi. Gap yo'q. Orqamizda markazi yaxshi. Tanur kabob. Markaziy archa. Temir yo'l vayzal eng osoni markaziy archa desanglar, xudoim xohlasa mana yo topish olsa, mana orqamizda markaziy archa turibdi. Shu yangi yilda shu qorbobolar xudo xohlasa uylarga minib olib borish